islohotxonalar, ya'ni fohishaxonalar ko'p asrlardan buyon bor. Men kabi ayollar ham. Lekin boshqa narsalar meni taajjublantiradi. Nima uchun fohishalardan nafratlanaman deb yuradigan insonlar fohisha o'z hayotini o'zgartirmoqchi bo'lsa, bunga jon jahdlari bilan qarshilik qilishadi. Faqat bir shart bilan, dedi u, Sezam sen bilan birga boradi. Bu mening tabimni xira qilmadi. Sezam yaxshi. Bu yosh bolanikiday aqli bor, yirik jussali, juda soddadil erkak, ishonchli va beg'ubor edi. Uning bunday ayovsiz dunyoda qanday jon saqlab yurgani men uchun g'aroyib sir edi. Hech kim uning o'z ismi nimaligini bilmas edi. Balki o'zi ham bilmasa kerak. U kunjutdan tayyorlanadigan Sezam degan holvani juda ham yaxshi ko'rgan tufayli biz uni Sezam deb chaqirardik. Fohishalardan birortasi bir yerga borish kerak bo'lib qolsa, Sezam hamisha soyaday kuzatib borar edi. Sezam men orzu qilishim mumkin bo'lgan eng yaxshi tansoqchi edi. Shu tariqa biz bog'lar orasidan o'tgan chang yo'ldan yurib ketdik. Birinchi chorrahaga yetganimizda men Sezamdan kutib turishini iltimos qildim. O'zim esa butalar orasiga avval yashirib qo'yilgan to'rvadan erkaklar kiyimini oldim. Erkakcha kiyim kiyish men o'ylaganimdan qiyinroq ekan. Oldin bilinib qolmasligi uchun yupqa bo'yinbog' bilan ko'kraklarimni bog'ladim. Keyin qopday keladigan ko'ylak va ishtonni, to'q qizil rangli kamzul kiydim va sallani boshimga o'rnatdim. Nihoyat arab sayohatchisiga o'xshab ko'rinish uchun yuzimning yarmini bo'yinbog' bilan berkitdim. Sezamning yoniga qaytib kelganimda u hayratdan titrab ketdi. Ketdik, dedim men. U o'rnidan qimirlay turganini ko'rib yuzimni ochdim. Nahotki meni tanimayotgan bo'lsang, qadrdon, bu senmisan cho'l atirguli? Xuddi qo'rqib ketgan bolalarday kaftini yuziga bosib xitob qildi Sezam. Nimaga bunaqa kiyinib olding? Sir saqlay olasanmi? Sezam bosh silkitdi va hayajondan ko'zlari dumaloq bo'lib ketdi. Ha, yaxshi, shivirladim men. Biz masjidga ketyapmiz, lekin sen buni bekaga aytmasliging kerak. Sezam titrab ketdi. Yo'q, biz bozorga ketyapmiz. To'g'ri qadrdon, keyin bozorga boramiz, ammo oldin buyuk Rumiyni tinglaymiz. Sezam qo'rqib ketgan edi, lekin men boshqacha bo'lishi mumkin emasligini oldindan bilardim. Iltimos, bu menga juda ham zarur. Agar gapimga kirsang va bu haqda hech kimga aytmasang, men senga kattakon holva olib beraman. Holva? Tilini taqillatib, mamnuniyat bilan takrorladi Sezam. Go'yo shu so'zning o'zi yo'q, uning og'zini shirinlik bilan to'ldirganda edi. Biz juma kunlari Rumiy xutba o'qiydigan masjid sari yo'l oldik. Men Iznik shahri yaqinidagi qishloqchada tug'ilganman. Onam hamisha sen to'g'ri joyda tug'ilgansan, lekin noto'g'ri yulduz ostida tug'ilganmikansan degan xavotirdaman derdi. Yomon vaqtlar edi. Hamisha tahlikali gap so'zlar yurardi. Ota-onam novvoychilik qilishar va e'tiqodli xristianlardan edilar. Bolalikdan qolgan ilk xotiralarimdan biri yangi yopilgan nonning isi. Ota-onam boy emasdilar. Bolalikdanoq buni tushunardim, lekin nochor ham emas edik. Sadaqa so'rab uyimizga kelganlarning ko'z qarashlari qanday bo'lishini ko'rganman. Har kecha uxlashdan oldin qornim och holda uxlashga yotmayotganim uchun Xudoga shukronalar aytardim. Men u bilan xuddi o'z do'stim bilan gaplashayotgandek gaplashardim. Ha, u vaqtlar Xudo chindan ham mening do'stim edi. Men 7 yoshga to'lganimda onam homilador bo'ldi. Bugun ortga qarab, uning bolalari bir necha tushib qolgan bo'lsa kerak deb o'ylab qolaman. Lekin u vaqtlarda men hech nimani tushunmas edim. Men shunchalik sodda edimki, bolalar qayoqdan paydo bo'ladi deb so'rashsa, Xudo ularni yumshoq shirin xamirdan yopadi deb javob berardim. Xudo onam uchun yaratgan kichkintoy juda katta ekanmi? Onamning qorni tez orada juda katta va qattiq bo'lib qoldi. Onam zo'rg'a harakatlanardi. Doya xotin bu suvning ko'pligidan degan edi. Lekin hech kim buning xatarini ko'rmas edi. Qorinda bir emas, 3 ta bola borligi va onamning na doya xotinning xayoliga kelmagan ekan va hammasi o'g'il ekan. Ukalarim onamning qornida yo'qolashib qolishganmi? Bittasi ikkinchisini kindigi bilan bo'g'ib qo'yibdi. Ikkinchisi esa xuddi buning uchun qasd olganda yo'lni to'sib qo'yib, u ikkitasining tug'ilishiga yo'l qo'ymay turibdi. Onam 4 kun azob chekdi. Bir ertayu kech to butkul jim bo'lib qolmaguncha uning qichqiriqlarini eshitib turdik.
Doya xotin onamni qutqara olmadi, lekin ukalarimni qutqarish uchun qo'lidan kelgan hamma ishni qildi. Qachi bilan qornini qiydi va bolalarni chiqarib oldi. Lekin faqat bittasi tirik qoldi. Ukam shunday tug'ilgan edi. Onamning o'limi uchun otam uni kechira olmadi. Hatto uni cho'qintirganlarida ham ko'rgani kelmadi. Onam o'ldi. Otam esa badqovoq, kamgap odamga aylandi. Bundan mening hayotim ham o'zgarib ketdi. Novvoychilik ishini eplay olmay qoldi. Sekin-asta xaridorlarni yo'qota boshladi. Kambag'al bo'lib qolish va sadaqa so'rab yurishdan qo'rqib, men pulchalarni to'shagimga berkitardim. Nonlar qotib qolar va mog'or bosib yeb bo'lmaydigan bo'lib qolardi. Ammo ukam ayniqsa ko'p azob chekardi. Men hech bo'lmasa avvallari mehr va erkalashlar nimaligini ko'rgan edim. Unda esa bulardan asar ham bo'lmadi. Unga qilayotgan muomalalarni ko'rish qo'rqinchli edi. Lekin men yuragimning tubida otamning qahri menga emas, ukamga qaratilayotganidan deyarli xursand edim va shukr qilardim. Afsuski, ukamni himoya qilish uchun menda jasorat yetmagan edi. Agar yetganida edi, hammasi boshqacha bo'lishi va men islohotxonaga tushmagan bo'lishim mumkin edi. Afsuski, hech nimani oldindan ko'rib bo'lmaydi. 1 yildan keyin otam yana uylandi. Ukam hayotidagi bor o'zgarish shu bo'ldiki, ilgari faqat otam unga zug'um qilgan bo'lsa, endi o'gay onam ham unga qo'shilgan edi. Ukam vaqti bilan uydan qochib ketardi. U tobora qo'pol bo'lib borar, atrofiga ham tobora jahldor do'stlar to'planar edi. Bir kun otam uni chalajon qilib urdi. Shundan keyin ukamda tuzatib bo'lmas o'zgarish yuz berdi. Ko'z qarashlarida ilgari bo'lmagan sovuqlik paydo bo'ldi. Uning bir narsani rejalashtirayotganiga sira shubham yo'q edi. Lekin yuragida qanday rejani saqlab yurganini xayolimga ham keltirmagan edim. Bilganimda balki fojianing oldini olgan bo'lar edim. Bu bahorda sodir bo'ldi. Bir kuni ertalab otam va o'gay onamni o'lik holda topishdi. Ular kalamushdor bilan zaharlangan edilar. Bu narsa ma'lum bo'lgan zahoti hamma gumondor ukamga tushdi. So'roq qilishlar boshlandi va u uydan qochib ketdi. Mening oila a'zolarimdan hech kim qolmadi. Hamon onamning isini tuyib turgan uyimda yashashga boshqa chiday olmasdan, xotiralar azob berayotgan nonvoyxonada ishlashga kuchim yetmasdan, endilikda mening yakka yolg'iz qarindoshim bo'lib qolgan qariqiz xolamnikiga Istanbulga ketishga qaror qildim. O'shanda 13 yoshga to'lgan edim. Istanbulga soyabonli yo'llanma aravada ketishga qaror qildim. Yo'lovchilar orasida men eng yoshi edim va sayohatda meni hech kim kuzatib bormayotgan edi. Bir necha soat o'tar o'tmas o'g'rilar to'dasi yo'limizni to'sdi. Ular hamma narsamizni, safar qutilarimiz, kiyimlarimiz, poyafzallarimiz, belbog'lar va taqinchoqlarimiz, hattoki aravakashning yemishigacha olib qo'yishdi. Menda ularga beradigan hech nima yo'qligi uchun menga zarar yetkaza olmasligiga ishongan holda bir chetda jim turardim. Lekin endi ketmoqchi bo'lib turishganida ularning boshlig'i birdan menga o'girilib so'radi: "Sen iffatingni yo'qotmaganmisan, kichkintoy?" Men qizarib ketib, bunday andishasiz savolga javob berishdan bosh tortdim. Qizarib ketib, uning savoliga javob berib bo'lganimdan o'zim bexabar edim. "Ketdik", qichqirdi qaroqchilar boshlig'i. "Otlarni va qizchani olinglar." Men yig'lab siqtadim va qarshilik qildim, lekin yo'lovchilardan hech biri menga yordam bermadi. Qaroqchilar meni o'rmon chakalakzorlariga sudrab olib ketishdi. U yerda qishloq borligini ko'rib hayron bo'ldim. U yerda ayollar va bolalar bor edi. Hamma yoqda o'rdaklar, echkilar, cho'chqalar aylanib yurishardi. Bu haqiqiy qishloq edi. Faqat aholisi jinoyatchilardan iborat edi. Men tez orada ularga nima uchun iffatli qiz kerak bo'lib qolganini tushundim. Ularning boshlig'i uzoq vaqtdan beri qandaydir og'ir asab kasalligi bilan og'rigan ekan. Ko'p vaqtdan beri to'shakdan tura olmaydigan bo'lib qolgan va butun badanini qizil dog'lar qoplagan ekan. Shunda kimdir agar iffatli qiz bilan aloqa qilsa, bu kasallik u qizga o'tib, o'zi tuzalishi va musoffalanishi mumkinligini uni ishontiribdi. Hayotimda shunday hodisalar borki, ularni eslashni istamayman. Masalan, o'rmondagi hayotni. Hatto hozir ham xavotirlarimda bu hayotim uchun joy yo'q.
faqat qarag'aylar haqida o'ylayman. O'sha vaqtlar men ko'p vaqtimni bir o'zim qarag'aylar ostida o'tirib va qishloq ayollarining gaplariga quloq solib o'tkazar edim. Ulardan ko'pchiligi qaroqchilarning xotinlari va qizlari edi. U yerda o'z ixtiyorlari bilan kelgan fohishalar ham bor edi. Ular nima uchun qochib ketmasligini men sira tushunmas edim. O'zim esa faqat shu haqida tinimsiz o'ylardim. O'rmon ichidan ko'pincha aslzodalarning soyabon aravalari ham o'tib turar edi. Toki bu aravalarning aravakashlari jinoyatchilarga katta garov berishlari va bexavotir o'tib ketishlari uchun tovon to'lashlarini fahmlab olmagunimcha bu sirning tagiga yeta olmay yurdim. Shuni tushunganimdan boshlab rejamni pishita boshladim. Bir kuni katta shaharga ketayotgan aravani to'xtatib, haydovchidan meni olib ketishini so'rab yolvordim. Lekin u menda pul yo'qligini bila turib juda katta pul so'radi. Shundan keyin men buning haqqini o'zimda bor yagona yo'l bilan to'ladim. Faqat ancha vaqtdan keyin Istanbulga kelgach, o'rmondagi fohishalar nima uchun qochib ketishga urinmasliklari sababini anglab yetdim. Shahar o'rmondan battar ekan. Shahar yana ham ayovsizroq ekan. Men qari xolamni izlamay qo'ya qoldim. Ifatimni yo'qotganimdan keyin bu to'ppa-to'g'ri hayot kechirib kelayotgan qarindoshim meni qabul qilishni istarmidi? Men faqat o'zimga umid bog'lashim mumkin edi. Shahar ko'p o'tmay ruhimni sindirdi va vujudimni bulg'adi. O'zim kutmagan holda butkul boshqa qahr-g'azab, zo'rlik, dag'allik va kasalliklar dunyosiga o'tib qoldim. Men toki hayz ko'ra olmaydigan darajada zaiflashmagunimcha va boshqa farzand ko'rmaydigan bo'lib qolmagunimcha ketma-ket bir qancha marta bola oldirdim. Men shunday narsalarni ko'rishimga to'g'ri keldiki, ularni aytish uchun so'z topilmaydi. Shahardan ketgach, men askarlar, ko'zboylag'ich sirkchilar, lo'lilar bilan bir joyda boshqa joyga ko'chib yurdim. Keyin meni Shoqolbosh deb atashadigan odam topib oldi va Konyadagi islohotxonaga olib keldi. Toki ko'rinishim yaxshi ekan, beganing o'tmishim bilan ishi yo'q. Unga homilador bo'la olmasligim yoqdi, chunki bu tomondan murakkablik bo'lmaydi. Bepushtligim tufayli u menga Cho'l nomini berdi. Keyin Cho'l ismini biroz bezash uchun Atirgul ismini qo'shib qo'ydi. Menga ham bu ism yoqdi, chunki atirgullarni juda yaxshi ko'raman. E'tiqod haqida esa shunday o'ylayman. U men ancha ilgari sayr qilib yurgan va iforidan bahra olgan, ammo eshigi men uchun allaqachon yopilgan atirgul bog'ga o'xshaydi. Lekin men yana Xudo do'stim bo'lishini istayman va bog' atrofida aylanib unga kiradigan eshikni izlayapman. Men Sezam bilan masjidga yaqin kelganimizda ko'zlarimga ishonmay qoldim. Turli yoshdagi erkaklar hatto an'anaga ko'ra ayollarniki bo'lgan joylarni ham qoldirmasdan hamma joyni egallab olgan edilar. Men endi ketmoqchi bo'lib turgan edim, lekin o'z joyidan turgan va chiqib ketishga shaylangan tilanchini ko'rib qoldim. Mana shu tariqa men erkaklar to'la masjidga kirdim va buyuk Rumiy xutbasiga quloq tutdim. Bu yerda bo'lgan musulmonlar o'z oralarida ayol kishi, ayniqsa fohisha turganini bilib qolsalar nima bo'lishi mumkinligi haqidagi fikr xayolimning bir chetidan ham o'tmadi. Men o'zimni unutib Rumiyni tinglardim. Xudo azob uqubatlarni, quvonchlar yorqinroq bo'lishi uchun yaratgan der edi Rumiy. Har qanday narsa o'zining qarama-qarshi tomoni vositasida yorqinlanadi. Xudoning esa qarama-qarshisi yo'q. Shuning uchun u bizdan yashirindir. Rumiy ma'ruzasini o'qirkan ovozda obora balandroq va kuchliroq chiqardi. Xuddi tog'lardan oqib tushayotgan qorlar erigan sari to'lib toshayotgan jilg'a kabi edi. Pastdagi yerga qarang va tepadagi osmonga qarang. Yerdagi barcha holatlar suv va quruqlikka, tinchlik va urush holatlariga o'xshaydi. Atrofingizda nimaiki sodir bo'lmasin, bu qahr g'azab bo'ladimi yoki mo'minlikmi, yolg'onmi yoki aldashmi, hech birini Xudo bejiz yaratmaydi. Ma'ruzani tinglar ekanman, men hamma narsa faqat bir maqsadga xizmat qilishini angladim. Onamning qismatiga tushgan homiladorlik, ukamning yolg'iz xo'rlanishi, hatto otam va o'gay onamning o'ldirilishi, o'rmondagi dahshatli xayol, men Istanbul ko'chalarida ko'rgan razolat, bular barchasi mening hayotim edi. Bu barcha mashaqqatlar ortida qandaydir ancha muhim bo'lgan allanima turar edi. Men buning nimaligini hozircha tushunmas edim, lekin butun qalbim bilan his etardim. O'sha kuni odamliq to'la masjidda Rumiyni tinglar ekanman, xuddi allaqanday sokinlik buluti menga tushib kelayotgandek tuyulardi va o'zimni xuddi non yopayotgan onamni ko'rganday yaxshi